İkinci savol. Farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi tashkilotlarni yanada qo'llab-quvvatlash yo'nalishida qanday imkoniyatlar yaratiladi? Javob. Farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi tashkilotlarni yanada qo'llab-quvvatlash yo'nalishida 2022 yil 1-apreldan mahalliy ishlab chiqaruvchi tashkilotlar tomonidan ishlab chiqariladigan yangi farmatsevtika mahsulotlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish cheklanmagan muddatga amalga oshiriladi. Avval berilgan ruxsatdan o'tkazilganlik guvohnomalar ularning amal qilish muddati tugagandan so'ng qo'shimcha hujjatlar talab qilinmasdan 15 kun muddatda amal qilishi muddatsiz bo'lgan guvohnomalarga almashtirilib beriladi. 2022 yil 1-iyuldan O'zbekiston Respublikasi hududida vakolatli tashkilot tomonidan rasmiylashtirilgan zarur ishlab chiqarish amaliyoti GMP'ga ega mahalliy ishlab chiqaruvchi tashkilotlar tomonidan ishlab chiqarilgan dori vositalari va ISO 13485 sertifikatiga ega ishlab chiqaruvchi tashkilotlar tomonidan ishlab chiqarilgan tibbiy buyum va tibbiy texnikani majburiy sertifikatlashtirish tartibi bekor qilinadi. Bunda mahalliy farmatsevtika mahsulotlarining talablarga muvofiqlik post-marketing nazorati va ixtiyoriy sertifikatlashtirish orqali amalga oshiriladi. Dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnik ekspertizasi va standartlashtirish davlat markazi DUKKA Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda ishlab chiqarilgan farmatsevtika mahsulotlarini sertifikatlashtirish uchun qabul qilingan buyurtmalarga ko'ra namunalar tanlashni hududlardagi sertifikatlashtirish organlari ekspertlari orqali amalga oshirishga ruxsat beriladi.